doktorlikni xotin kishi bilan olishdan boshqa ishi yo'q. Domlani ahvoli astag'firulloh, astag'firulloh. Birinchi bo'lib mana shu domla to'zoqqa tushadi bor. To'zoqqa tushadi bor. Munisa Rizayeva haqida hech qanaqangi madaniyatsiz gap gapirmadim. U Jasmin degan bir haromini bizni O'zbekistonda reklama qilyapti. Bu jinoyat bu. Qonun ustuvor davlatda bunga jazo qo'llanilishi kerak. Kerak. Munisa kim bilandir tanish bo'lsa, uni tanishi orqali uni himoya qilib olinmaydi. Jinoyat jinoyatga javob berish kerak. Agar jinoyat bo'lmasa, aytish kerak, bu jinoyat emas deyish kerak. Natpilis degan zaharni tarqatyapti O'zbekistonga. Shu Munisa Natpilisni o'zini tomiriga ulab, mana zo'rmaysa ekan, Jasmin jo'natib reklama qildi. Natpilisdan bir odam o'ldi. Bu javobgarlik bor. Javob bermayman desa, unda ko'rish kerak. Va yana bitta qiziq narsani aytib qo'yay, bizning xalqimizga murojaat. Ayvash bir xato qilib qo'ysa, boykot dedinglarda Ayvashga nisbatan misli ko'rilmagan propaganda qildinglar. To'g'rimi bir jamoa? Bu Inbazar to'g'risida bir ikkita shunaqa narsalar chiqdi, uni ham boykot dedinglar. To'g'rimi? Nimaga bularni boykot qilmaysizlar? Nimaga boykot qilinmaydi? Ular Goluboylarni O'zbekistonga reklama qilyapti. Ayollar bilan urushadi deydi. U Jasminni ayol deb o'ylaydi shekilli Munis.